Yangi uy egasi bu uyni 100 ming dollarga sotib olgan. Ushbu hashamatli uyni narxini eshitgan yangi uy egasi ikkilanib o'tirmasdan uyni darrov sotib olgan. Ammo nima sababdan uy bunchalik arzon sotilganligini u keyinchalik biladi va dahshatga tushadi. Uyning eski egasi uyni arzon pulga sotib ketishga majbur bo'lgan, chunki kechalari xuddi shunday g'alati ovozlar va ko'rinishlar bo'lgan. Ilmiy tilda bu poltergeist deyiladi, ya'ni uydagi jihozlarning o'z-o'zidan qimirlashi, ovoz chiqarilishi, eshikni ochilishi, yopilishi, chiroqning o'chib yonishi. Boshqacha tilda buni domovoy, ya'ni uy ruhi deb atashadi. Bunday holatlar ayniqsa kechqurunlari agarda siz uyda yolg'iz bo'ladigan bo'lsangiz, tez-tez uchrab turadi. Aslida esa bunday holat mavjud emas. Inson qattiq charchaganda